Salom azizlar. Sizlar tomonidan bizning direktimizga juda ko'p murojaatlar, savollar, qiziqarli holatlarni tafsirlab berishlar, juda murojaatlar ko'p bo'lmoqda. Shularni mana hozir ko'rib chiqib, shulardan ichida bitta juda ko'p uchraydigan qiziqarli bir savol. Ya'ni bir yigit savol beribdilar. Urug'ning foizini qanaqa ko'tarish mumkin degan savol. Doktor Akbar Shoh. Azizlar, menimcha bu inson hali uylanmagan yigit va suvchayni urug'larini tekshirtirganlar va shuni so'rayaptilar. Yoki uylanganlar bir necha oy bo'lgan, balki bir necha yil bo'lgandir. Ba'zi bir urug'larga murojaat qilgandirlar, ba'zi bir ishlamaydigan preparatlarni ichib ko'rgandirlar balki va yiqilib, nima qilishni bilmasdan turib, oxiri internetdagi doktor Akbar Shohga murojaat qilib, savollarini bergan bo'lishlari mumkin. Azizlar, unutmang, doktor Akbar Shohga bemalol murojaat qilishingiz mumkin bepushlik bo'yicha. Xo'p, demak, bunday holatda nima qilish kerak? Hurmatli savol egasi, bunday holat kuzatilayotgan bo'lsa, birinchi navbatda doktor Akbar Shohga murojaat qiling va murojaatda siz 3 kun aloqadan saqlangan holda kamida. Hozir Yevropada 2 kun saqlansa ham bo'ladi deyiladi, lekin 3 kun saqlangan ma'qulroq, chunki avval aytayotganimizdek, urug' 72 soatda to'laqonli rivojlanib bo'ladi. Va 3 kun jinsiy aloqada saqlangandan keyin och qoringa ham kelgan ma'qul, chunki sizni urug'ingiz foizi past bo'la boshlasa, past chiqa boshlagan bo'lsa, ba'zi bir qon analizlarini topshirish mumkin. Bu analizlar urug'ni analiziga, ya'ni urug'ni foiziga sifatiga ta'sir qilayotganligini bilish mumkin bu analizlardan. Undan tashqari azizlar, agar siz avval bir videolarimizda aytayotgandek, urologni qabuliga qanday kelish kerak degan savollardan biriga javob sifatida aytishimiz mumkin. Tashqi jinsiy a'zo atroflarini tozalagan holda kelsangiz, biz UZIST oldiga olib kiramiz va UZI Doppler UZI qilayotgan vaqtda bemalol sizni ham xijolat qilmasdan, o'zi ham xijolat bo'lmasdan sizni moyaklaringizni Doppler UZI qiladi va varikoz, varikozli kasalligini inkor qilib beradilar. Azizlar, bundan tashqari urug'ni miqdoriga ta'sir qiladigan sabablardan bittasi bu immunologik sabab bo'lishi ham mumkin va undan tashqari viruslar ham ta'sir qilishi isbotlab berilgan, ya'ni urug'ning sifatiga, uni ishlab chiqarish sifatiga ta'sir qilishi, ya'ni urug' hujayrani bo'yni boshini qishaytirib, qishiq qilib qo'yishi, patologik holatga chaqirishi isbotlab berilgan. Demak, azizlar, ushbu yigitning savoliga siz ham to'liq javob oldingiz deb o'ylayman. Agar yana qandaydir savol bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Doktor Akbar Shoh. Hayotdan lazzat oling.